أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد مرحبا مرحبا يا شهر رمضان مرحبا مرحبا يا شهر التراويح وتسابح ودعاء الختم القرآن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أما بعضه muhtaram ahli islom azizi mehmonlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu xush keldinglar ollohga hamd bo'lsin mana ramazonni beshinchi kechalariga yetdik ha azizlar shomdan keyin beshinchi kechasi eng qizig'i kitoblardagi mazmunlar alloh taborak va taolo mana shu yilga beshinchi ramazonga bergan ajrni savobini qiyomatgacha takrorlamas ekan keyingi yilga o'ziga yarasha ajr savob bo'ladi undan keyingi yilga o'ziga yarasha ajr savob bo'ladi bu yilniki boshqacha bo'ladi dasturxonlarni bir qarab qo'ying Alloh ollohmni na'matlarini bir kuzatib tomosha qiling dunyoda bundoq emas-ku. davlatlarda urush bo'lyaptiku millionlagan odamlar darbadar bo'lib qolgan-ku, qon to'kilyapti-ku. tanduristlik lazzatin bemor bo'lg'onlar bilur boshlari yostiqda yotib abgor bo'lg'onlar bilur ko'p yotib farzandlarig'a xor bo'lg'onlar bilur parchae non qadrini ko'p zor bo'lg'onlar bilur kimki manmanlikda bilmaydur g'izoni qadrini g'izo degani oshnon degani manmansiragan allohga shukur keltirmagan banda oshnonni qadriga yetmas ekan buyerdagi ma'no shuki ollohimni nə bergan ne'matlarini qadr qilib qiymat qilib shunga shukur keltirib yashash baxtini ollohim barchamizga nasiba aylagin o'lmasni iloji bormi ketmasni imkonichi buni imkoni yo'q buni iloji yo'q allohi va taolo o'sha haqiqatni qarshisida gavhari iymonimizni bersin bir kuni mo'min musulmon to'planib yelkasiga olib ko'tarsa agar Allohim rahmat qilsin degan duodan de barchaga nasib bo'lsin soniyan hazrat payg'ambarimizga rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin e'tiqod uz kanali za onki azha yobadu <Vadab> vahyi javob harchi farmoyat bo'dash <-beth> ayni savob ollohdan vahiy olgan ollohdan javob olgan payg'ambarning so'zlariga ergashmoglik jamiyat odam uchun foydadir degani ya'ni odam tug'ilib boshi bor ikkita qo'li bor ikkita oyog'i bor odam bo'lib qoladimi u yo'q unga odob kerak tartib kerak me'yor kerak dunyo qarash kerak shu narsalarni hadislar o'rgatadi birodarlar ramazonni muborak bir ramazonni sharofoti barakotlari sababidan siz azizlaringizni duolaringizni sharofatidan 40 degan bir turkum boshlangan edi mana shu arbainni bugungi shu to'g'ri kelib qolgan holati yangi o'lgan o'likni tepasida qilinadigan ishlar o'qiladigan duolar haqida bir bob bo'ladi inshaalloh. alloh taborak va taolo barchamizni rohi rostga boshlasin bismillahir rohmanir rohim an radhiyallohu anha roziyallohu Dakhala rasululloh sollalohu alayhi va vasallam ala abi salamata وقد شق بصره فاغمضه بيده الشريفه ثم قال ان الروح اذا قبض تبعه البصر فذج ناس من اهله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدعوا على انفسكم الا بخير فان الملائكه يؤمنون ما تقولون ثم قال اللهم اغفر لنا اللهم أغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه من الغابرين واغفر لنا رب واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له قبره ونور له فيه رواه مسلم hozirgi eronni nishofir degan yerida de, hazrati iso alayhissalotu vassalomni tug'ilishlaridan olti yuz yigirma ikki yildan keyin imom muslim degan bir ulug' zot tug'ilganlar bu zot bobarakot imom al buxoriy bilan zamondosh bo'lganlar e'tibor bering a hazrat al buxoriy sakkiz yuz o'ninchi yilda tug'ilganlar imom muslim sakkiz yuz yigirma ikkinchi yilda tug'ilganlar abu iso at termiziy sakkiz yuz yigirma to'rtda tug'ilishgan imom ad sakkiz yuz yetti hammasi bitta zamonda yashagan bir birini tanigan bular bir biridan hadis eshitgan shu zoti bo ba barakot hadisni rivoyat qiladilar Ummu salama onamiz aytadilar Ummu salama onamiz degani hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ayollari bu kishini onamizni murojaat qilamiz endi yani shu odam haqida ikki og'iz so'z umu salama onamiz erlari abi salama roziyallohu anhu ikkovlari ilk islomni qabul qilgan oilalardan ekan ya'ni payg'ambarimiz makkada yashab turgan paytlarida birinchilardan bo'lib islomni qabul qilgan oilalardan ekan bu odam undan tashqari bu oila maui kim? marta hijrat bo'lgan birinchisi efiopiyaga bo'lgan adde sobibo degan joyga bo'lgan hijrat ikkinchisi madinaga bo'lgan bu zotlar bu oila abi salama umi salama onamiz roziyallohu anhular ikkovida ham qatnashishgan demak bular yoshi katta bo'lganda abi salama chol umi salama onamiz kampir bo'lgan paytlarda madinaga kelishadi hijrat qilib erlari abi salama olamdan o'tib qoladi yangi o'lgan o'likni tepasiga hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirishlarini ummi salamo onamiz rivoyat qilyaptilar erim abi salama olamdan o'tganida hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib qoldilar erimni ko'zlari ochiq qolgan edi hazrati payg'ambarimiz muborak qo'llari bilan erimni ko'zlarini yumib qo'ydilar mana shu yerda sharhi yangi o'lgan o'likka qarasangiz ko'zlari ochiq qoladi shuni qo'l bilan yopib qo'yish sunnat ekan yopib qo'yayotganda bashmaldog' bilan bosh ko'rsatish barmog'i o'ng qo'l bilan ikkovini qoboqlarini ustiga qo'yib turib bismillah ala millati rasulillah deb ushlab turilar ekan e, birodarlar bu azob bu bunday qarab tursangiz aytayotgan gapimiz sovuqroq gap tuyuladi lekin nima qilaylik boshimizda bor bu hech uchramasa edi bu voqea gapirmasdik bu boshimizda bor bu bor ekanda bu otani o'lmog'i onani o'lmog'i odam boshiga tushganda shoshib qoladi demak erim abi salama olamdan o'tganlarida Hazrat rasululloh sallallohu alayhi va sallam kelib qoldilar muborak qo'llari bilan ko'zlarini yumib qo'ydilar so'ngra jon qabul etilsa nigohlar xayrlashib qoladi dedilar mazmuni odam o'zini ruhini nigohlari kuzatib qo'yar ekan shuning uchun o'lgan odam shipga qarab eshikka qarab ayvonga qarab qolishining sababi shu ekan xayr endi ko'z nigoh odam o'zini ruhini kuzatib qo'yar ekan shuning uchun qarab qolar ekan min ahlihi. bu gapni gapirsalar rasululloh sollalohu alayhi vasallam abi salamani ahllaridan qarindoshlaridan bittasi uvoz solib yig'ladi sharhida aytganki nojoiz gaplarni gapirib yig'ladi bu odam haligi o'rislarda bir maqol bor в семье без уродов не deydi bitta ishni pachavasini chiqaradigan odam bo'lib turadi bir oilada bir qavmda bir mahallada taxminan bu odam ham shunaqa bo'lgan bo'lishi kerak har xil gaplarni gapirgan bu abi salamani tepasida shunda hazrat janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam neniki gapirsangiz neniki -ne so'rasangiz o'zingiz uchun faqat allohdan yaxshilikni so'rang chunki farishtalar neni aytsangiz shunga amin deb aytib turadilar sharhi odamzod hushyor bo'lsin o'layotgan og'ir kasalni tepasida 1. yangi o'lgan o'likni tepasida ikki uylanayotgan yigit turmushga chiqayotgan qiz uch shularni atrofida farishta bo'lar <laughs> ekan atrofidagi odamlar o'ylab gapirsin ekan nimani desalar farishtalar amin, amin deb aytar ekanlar e ming afsus o'zi otasi o'lib yotibdi onasi o'lib yotibdi voy otam voy onam janjal ovoz yig'i dot. bo'lmas ekan noto'g'ri ekan bu ishlar voy siz o'lganinizdan man o'lmasam bo'lmasmidi sizni mani qabrimga tushgan yo birodarlar hamma o'zini ajali bilan o'ladi hamma o'zini qabriga ko'miladi vasalom unaqa gaplarni gapirib bo'lmas ekan o'likni atrofida hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam ogoh aytyaptilar ey o'zingizga nimani so'rasangiz ollohdan faqat yaxshilikni so'rang ollohni farishtalari ne desangiz omin deb aytadilar so'ngra duo o'rgatdilar ana endi qiziq joyi yangi o'lgan o'likni yuvib kapallab janoza o'qib go'rga qo'ymagunicha tilovat qilib bo'lmaydi yangi o'lgan o'likni yuvib kapallab janoza o'qib go'rga qo'ymaguncha tilovat qilib bo'lmaydi xo'sh nima qilish kerak nima deyish kerak ana shu haqida eshiting nima duo haqida nima duo o'qiladi hazrati payg'ambarimiz duo o'rgatdilar ollohim abi salamani mag'firat qilgin dedilar demak abi salama so'zini o'rniga o'tgan marhumni ismini qo'ysak to'g'ri duo qilayotgan bo'lamiz mag'firat qilgin mag'firat qilgin mag'firat mag'firat degani gunohini kechirgin qilgan gunohlarini yaxshilikka aylantirib qo'ygin degani ekan shuning uchun mag'firat so'ralar ekan mag'firat qilgin birinchisi ikkinchisi ollohim abi salamani hidoyat topganlar darajotiga ko'targin birodarlar dunyoni ko'rmaysizmi hamma har xil darajada birov harbiy birov oddiy birov falonchi birov tugunchi kimni nima qilgan bo'lsa olloh qilgan kimni nima qilgan bo'lsa olloh qilgan xuddi shuningdek qiyomatda ham hidoyat topganlarni darajoti bo'lar ekan ulug'larni azizlarni darajoti bor ekan payg'ambarimiz rasululloh duo o'rgatyaptilar Allohim, abi salamani mag'firat qilgin ulug'larni hidoyat topganlarni qatoriga ko'targin bu ikkinchisi bu uchinchisi allohim abi salamani orqasidan janjal bo'lmasin dedilar mana shu duo zarur ko'rmaysizmi hayotni ko'rmaysizmi turmushni ota o'ladilar-u, ona o'ladilar-u, bu bolalar latta talashgan pitta talashgan pul talashgan tilla talashgan yer talashgan joy talashgan sudlashgan urishgan shuni o'ligini tepasida so'rash kerak ekan Allohim, bundan keyin janjal bo'lmasin bundan keyin janjal bo'lmasin to'rtinchisini aytdilar ollohim bizni ham mag'firat qilgin dedilar bunday qarab tursangiz o'lgan odam o'tib ketdilar bizchi biz biz qolib ketamizmi haligi o'lganlarni tepasida hazrati azroilni malakul mavtni aytgan gaplarini keltirgan kitobda o'likni tepasida yig'layotgan odamlarga hazrati azroil kelib malakul mavut kelib aytar ekanlar ey odam bolalari kimga yig'layapsizlar nimaga yig'layapsizlar sizlar o'zingizlarga yig'laylar. Alloh nomiga qasamki ichingizlarga hali ko'p kelaman Bir birartaglarni sog' qolmayman tirik qo'ymayman O'zingizlarga yig'laylar. birodarlar o'likni tepasida turgan odam o'zini ham gunohini so'rasin ekan va oxirgisi Allohim qabrini uni uchun keng qilgin va uni yorug' etgin dedilar birodarlar qur'oni karimda ham hadisi sharifda ham qabr azobini bor ekanligi aniq ekanligiga ishoralar tasdiqlar bor hozir gap u tomonda emas hazrati Umar odildek ulug' zotlar ham yerni ushlab turib silab surab turib aytar ekanlar hay hay hali bag'ringga olib yotasan bizni der ekanlar Yig'lab yiglaorar ekanlar birodarlar qorong'i go'r haybati zo'rga kirishimiz bor axir o'shani so'raylik ekan. keng qigin qabrini va uni yoriq qigin. demak o'lgan odamni tepasida nayha tortib yig'lab bo'lmas ekan sayha tortib yig'lab bo'lmas ekan baqir chaqir qilib bo'lmas ekan quron ham o'qilmas ekan duo qilinsa mana shu mazmunlar duo qilinar ekan ketadagi bir hadisni eshiting bismillahi an ibn umar roziyallohu anhua hazrati ibn umar roziyallohu anhu aytadilar e'tiqod uz kanali أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد سعد ابن عبادة رضي الله عنه ومعه عبد أب الرحمن ابن عوف وسعد ابن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما رأى القوم بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوا abdulloh ibn umar aytadilar Hazrat Umar katta o'g'illari aytishyapti bu zot ulug' sahoba bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam sada ibn obodani ko'rgani kelib qoldilar qisqa sharhi sada ibn Uboda degani bu ulug' sahobiyni nomlaridir bu odam nihoyatda bir taqvolik nihoyatda bir odobli shunaqa bir yaxshi odam ekanlarki rasulullohni nazarlariga muhabbatlariga tushgan ekanlar Sadi ibn oboda haqida hadislar ham kelgan sadiy ibn obodani o'zlari ham hadislarni aytganlar shunda hazrat payg'ambarimiz bilan birga abdurahmoni ibn av Sadi ibn abi vaqos Abdullah ibn masud degan ulug' sahobalar ham kelishgan ekan uchta i̇şte ulug' bilan payg'ambarimiz sadi ibn obodani kirgani ko'rgani kelbdilar Sadi ibn obodaga qarab turib ko'zlariga yosh kelib yig'ladilar rasululloh tirik odam yotgan sadiy ibn Ubadani ko'rgani kelgan rasululloh sadiy ibn Ubadaga qarab yig'ladilar hali bir hadislari bor edi manms kim g'arib o'lsa shahid o'ladi ya'ni g'arib degani o'zi g'arib degani bo'mshga aytadi hech kimi yo'qqa aytadi endi g'arb betdagi ma'no shunaqanki baquvvat odamlar bir shijoatli odamlar o'limiga yaqin g'arib bo'lib qoladi payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunchalik bir shijoatlik ulug' soda ibn ubodani haligi holatda g'arib holatda ko'rib ko'zlariga yosh oldilar shunda qolgan sahobalar ham yig'ladi قران قصرنا فقال: ألا تسمعون؟ ايش ميسز لرمد رسول الله؟ يغليت كان غدا إن الله لا يعذب لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا أو يرحم وأشار إلى لسانه متفق عليه. eshitmaysizlarmi ko'rmaysizlarmi olloh va taolo bandasini ko'z yoshi uchun azob bermaydi Alloh olloh va taolo bandasini qalbi mahzun bo'lgani uchun xafa bo'lgani uchun azoblamaydi Alloh olloh va taolo mana bu uchun rahim etadi yoki azob beradi deb muborak qo'llari bilan tillariga ishora qildilar. xulosa xulosa shuki o'lganda og'riyotganda yig'lamasga imkon yo'q ekan iloj yo'q ekan endi odam yig'laydida odamda bu odam achinadi esga tushadi yig'laydi lekin birodarlar illobillo ovoz chiqarib tilni chiqarib har xil gap so'zlarni o'likni tepasida aytib bo'lmas ekan ollohim barchaga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin albatta bu masalalarni bir o'tirib hammasini aytib bo'lmaydi mayli bir ozgina ozgina eshitib tursak axir shu quloqlarga kirib tursa haq janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan barchamizga shafoatlari nasib bo'lsa hali zamon sizga bizga navbat yetajak birodarlar bu narsani aytib turilmasa bu bolalarni qulog'iga kirib turmasa hali bizni ham og'ir vaqtlarimiz bo'ladi tepamizda kelib yana janjal qilmasin yana tepamizda kelib dot voy solib yig'lamasin bu narsalar barchamizga ibrat bo'lsin subhana izzati amma yasifun va alal mursalin robbil alamin manolardan eshitgan bo'ldik hadis shariflardan tinglagan bo'ldik ilohi bu qalbimizga davo ranjimizga shifo bo'lib o'tganlarimizga rahmat bo'lib savobini ismoil hoji otaga il hadoya qildik otalariga onalariga qaynona qaynotalariga kaynağı manzillari makonlardan sabob umid qilganlariga hadoya qildik ollohim mag'firat etgin rahmat etgin savobidan bahravar aylagin endi farzandlariga sabr bergin endi yaxshiliklar to'ylar nasib etgin Wa sallallohu sayyidina vavamavana muhammad xush <laughs> keldinglar